Yo bolalar, hammanglarga assalomu alaykum. Sizlar bilan Ultimate, bu askarlar modi ikkinchi qismi bo'ldi, qaranglar. Men oldingi videoda ko'rsatganman, o'shanda mashina Bugatti. Lekin чё-то вообще zo'r. Красиво o'talasizlar. Bu 2013. Ya bu Bugatti emas-u. Ha, mana mayli. Зато mashina ikkinchisini bosasizlar. Bo'lib kiradi. Bola, bu juda zo'r. Bola, bu video olayotganingizda kerak bo'ladi. Birinchisi askarlar modi birinchi qismida o'sha askarlarni qilib ko'rsatganman va tank, vertolyot, keyin avtomatlar, AKM 416, AVMga o'xshagan avtomatlar bor. U ikkalasini hamma modni qo'shib va bitta video olsanglar bo'ladi, lekin juda ko'p obuna keladi undan va просмотр, layk ham yaxshi bo'ladi agar quvvatlasanglar. Bolalar, videoni boshidan aytib qo'yaman, layk va obuna bosish esingizdan chiqmasin. Sizlarga oson bu narsa, bizga motivatsiya beradi. Mana bolalar, yaralib oldik. Так. Endi qidiramiz, nima qilardik? Kalti bormikan bu mashinani? Kalti bo'lsa вообще zo'r bo'lardi. Yuraverishing, kiraverishing qo'rardik. Bola yo'q bo'lsa, ye. Bizani mashinalar yo'q bo'lmaydi-ku. Uchinchisi, to'rtinchisi, beshinchisi, oltinchisi, yettinchisi, sakkizinchisi. Bu boshqalarni olmagan bo'lsam uzr. Voy, dad mashinaga. Mashinaning gap yo'q to'g'ri. Bola, bu Bugatti emas ekan. Uzr, adashib yuboribman. Lekin BMW ham bor bo'lishi kerak edi ichida. Men BMWnikini o'rnatmaganimda faqat. Axti. Lekin BMWniki ham juda zo'r bo'lishi kerak. Ochiqroq joy kerak. Bizga ochiqroq joy bo'lsa yo'q bu yerda. Oppa. Qani bitta haydab ko'raylik. Ko'raylik. Vuy. Bo'ldi. Qaranglar. O'tin balax qo'ydim. Mana bundoq ko'ringlar. Voy. Anaqaniki politsiyaniki bitta haydaydi. Bola, ko'ryapsizlarmi? Uy, qirillashiga voy dad to'g'rasizlar, yo-mayo. Qaranglar, chutchiligini modlarni. Qaranglar, yana bir marta. Yomon tez yurar ekan. Yomon tez yurar ekan. Emasligi bola, bu чё-то bo'lmadi deb. Ну, как всегда bo'ldi. Unchalik emas. BMWnikini ko'ramiz. BMW. BMWniki yaraverish bo'lsa kerak. Lekin men o'rnatib ko'rdim, bo'lmadi. Sizlar uchun yana boshqatdan o'rnatib ko'raman bolalar. Yana bir bor eslataman. Like va obuna bosish esingizdan chiqmasin bolalar. Kuniga bitta, ikkita videolar olaman. Agar Xudo xohlasa 50 ta obunachi bo'lsa, yig'ib bersanglar, strimlar qilib, такой легкий qilaman. Так. Bo'ldi. Play bosamiz. Так, shuni o'chamiz. Так, bu yerdan kreativga o'tamiz. Bu yerdan hech nimaga o'chmaymiz. Bu yerdan operatorga qo'yamiz. Bu yerdan flatga qo'yamiz. Так. Bo'ldi, bo'ldi. Bola bo'lmayapti. Чё-то bu bo'lmayapti. Xullas, mana yo'q. Так, bu yerdan qilasizlar. Bu yerdan ikkinchisini bosaverasizlar, bo'ldi. Tekis yerda qilib beringchi bola. Lekin uzr bolalar, BMWni qilolmadik. Chunki mod, u mod manimcha yaratilmagan, adminga yozib ko'rish kerak. Bolalar mana hozir kira oladi. Yani o'zinglar guvoh bo'lasizlar. Ikkinchi marta bo'ladi bola. Neyse ko'rsataman. Ну да. Hozir bo'ldi bola. Hozir beriladi. Vohti. Bola mana endi mashinani olamiz. Ну да. Eng pastga tushsanglar, birinchi mashina, ikkinchi mashina, yo'q. Uchinchi mashina, to'rtinchi mashina, beshinchi mashina, oltinchi mashina, yettinchi mashina, sakkizinchi mashina. Bola такой легкий de, mana buni qaranglar. Mana sarig'i, ko'ki, ko'k, oqi, qizili, olov rangi. Bu politsiya. Bola dushiga o'ynab to'g'risizlar, qaranglar. Nima keladi? Чёткий, прям легкий. Yana bir marta. Bo'ladi. Ana endi aniqlik o'tamiz, videoni egadi. Endi yana bitta eshitasizlar hozir. Lekin prям чёткий, легкий. Isroilga oldik. Mana jonli. Qo'yib. Kimga? Bo'lmasam do'stlar, hozir ko'rmang. Ozgina jon ketdi, chiqib. Yo'masam bolalar, hammanglarga xayr. Keyingi videolarda ko'rishguncha.